Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rib turganlaringdek, yana ko'ylaklar, futbolkalar, har xil assortimentda liboslarimiz kelgan. Tavra brend magazinidan obzorlarimizni davom ettiramiz. Ko'pchilik velikan razmerlar bormi deb so'rashyapti. Mijozlarimizda ham ko'p muammolar bo'lyapti. Bu safargi videomiz o'sha velikan razmerlar to'g'risida bo'ladi. Hozir bahor mavsumi uchun velikan razmerlarimiz kelgan. Yangi uzunlar mana polyester yumshoq materialdan kelgan, ko'rishlari mumkin. Juda razmerlari ham kattagina. Eng kichkina razmeri bu, hurmatli obunachilar. Eng kichkina razmeri 4XL. 4XL razmer. Yoqalari ham mana ko'rib turibsizlar. Oldi zamoylik. Oldi zamoylik. 4XL dan hop bu 6XL gacha bo'ladi. 5-6lari bor. 3 tali razmerda bo'ladi. Mana bu razmerimiz 7XL gacha bo'lgan dumalaq, oldi dumalaqli. Mana Lion firmasidan. Ko'rishlaring mumkin. Razmerlari ham juda katta razmer. Mana dumalaq yoqali. Ranglari тёмный синий, qorasidan bor. Undan tashqari mana bu yoqaligimiz ham qora rangi ham bor. Mana тёмный синий, болотовый цвет lar bilan yana unga qo'shimcha mana yoqaliyu o'sha yengi kalta bo'lgan futbolkalarimiz bor. 58 razmerdan boshlanadi. Bu 62 gacha bo'lgan razmeri. Undan tashqari mana xo'p, 6 XLlik молочный ochiq цвет, katta razmer bu ham. 6 XL mana. Juda katta razmer. Endi o'zbek razmerida qanday desak bo'ladi? Xo'p, o'sha 50, xo'p, 62 dan o'sha 56 gacha bo'lgan razmerlarga tushaveradi. Mana 60 razmer kiyadigan akalarimiz uchun narxi 145 ming so'm. O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor. Bunimiz 119 ming so'm yozilgan. Mana. Ko'rib turibsizlar. Bu 125 ming so'm. 125 ming so'm. Bunimiz 145 ming so'm. Materiallari ham juda yaxshi. Havo o'tkazishi ham yaxshi. Bu qora rangi ekan. Bu 56 razmer yozilgan. 62 gacha katta razmeri bor. Xo'p, 58, 56, 58, 60, 62 gachalik. Adashmasam, o'sha 4 tali yo 3 tali bo'ladi. Velikan razmerlarda aksar ko'p razmerlilar xuddi shunaqa bo'ladi. Xo'p, undan tashqari yeng kaltalarimiz kelgan. Yeng kaltalarimizni obzor qilamiz juda ko'p. Odatda o'zi 4 minutlik, 5 minutlik videolar ko'proq YouTube'da ko'rilyapti. Iloji borchalik videomiz cho'zilib ketmasligi uchun qisqaroq qilishga harakat qilyapman. Bu o'rta razmer, обычный razmer hisoblanadi. Bularni ham razmerlari bor. Bular M dan 3 XL gacha bo'lgan razmerlar. Rosso firmasiniki. Качество si yaxshi, xizmati ham yaxshi. Bunimizni narxi 115 ming so'm ekan mana. 115 ming so'm. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. O'zi nimalaringga mos bo'lgan futbolkalarda, o'zlaringga mos bo'lgan sviter futbolkalarda murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yganmiz. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan manzilimiz. O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.